Yo bolalar, barchaga Samuray, bugun biza Amichiga сразу o'yinlar ketdi. Mana shu o'yinni o'ynaymiz bolalar. Ko'rayotgandagi bizlarning zonamiz bor bolalar. Men zonamdagi mana shunaqa bloklar olganman. Bu bloklar orqali men mana shu sahurim bolalar himoyalashim kerak. Himoyalashim uchun nima qilaman bolalar? Ko'rayotgan bloklarni mana shunaqa qilib, Tung Sahurda yon taraflarini, barcha tomonlarini yopib qo'yaman. Va mana bu yerga bolalar yashirincha man qo'yib qo'yishim mumkin bolalar. Bu birinchilar mana pul ishlaydi. Mana yerda mana shu tugmani bosib qo'yib, men zonamni bloklab qo'ysam bo'ladi. Agar zonam yashil turgan bo'lsa, mana zonam bloklanadi va hech qaysi bola kira olmaydi, hatto obunachilar ham. Endi mana bu yerda bizda men o'zimga kerak bo'lgan bloklarni olishim va sotib olib turib, yo'q, qimmat ekan bloklar. Yo'qma, yo'q. 10 ta olish 100 dollar ekan. Yo'qma, yo'q. Mana shunaqa bloklar sotib olib turib, bolalar o'zimni bazamni kuchaytirishim mumkin. Короче, buni mana bu yerga yon tarafiga qo'yib qo'yamiz, zo'r. Ke, buni bu yerga, buni bu yerga, buni bu yerga, bu yerga, bu yerga. Hech kim kira olmasligi kerak bola zonaga. И buni buzolmasligi ham kerak. Buni buzib o'g'irlab ketishi ham mumkin. Shuning uchun yaxshilab taxlab qo'yamiz. Nima? Aytma. Mana bu yerga qo'yib bo'ldi. Ha, bo'ldi, qo'yib bo'lar ekan. Давай, hammasini qo'yib qo'yib tashlaymiz. Let's go. Buni olamiz. Mana buni olib tashlaymiz, kerak emas. Да, yana bu 30 ta blokni bemalol qo'ysak bo'ladi. Hamma joyga yaxshilab qo'yib chiqamiz. Bo'lmasa buni sindirib ketishi aniq. Yaxshi. Bu yerga ham qo'yib oldik. Yaxshi. Bu ikkita predmetimizni yaxshilab himoyalab oldik. Eng qizig'i, buni ishlagan pullarni qayerdan olaman endi? Ichkariga kirishim kerak-ku baribir. Yaxshi. Короче, buni qo'yib qo'ydik. Endi biz buni olib tashlaymiz bittasini. Mana bu yerda eshik ochib qo'yamiz, birinchidan pulni yig'ish uchun. Yaxshi, mana bu yerda esa pullarni yig'averamiz дальше. 1000 dollar soqqamiz bor. Ye, ye, ye! Ye, nima qilyapti bu? Bu yoqqa qayerga ketyapti? Yig'lamang. Bu yoqqa olib kel. Bu yoq, oy oy oy, so'yib yubordim bola. Ay. So'yib tashlam. Qo'ying. Ishdan 25 keyin kelasizdan ichini ochib kelasiz. Pulini yasasiz. Beklab qo'ying hozir. Beklab qo'ying. Beklamayman, shu turishsin. Ba o'g'irlolmaysan uka. Ha, bu o'g'irlolmaydi bolalar. O'g'irlolmagan joyiga huyet qiladi bola. Day, ikkita spin olamiz, ikkita spin aylantiramiz bola. Bizga nima tushar ekan? 87 tushsin bola, ultra 87 tushsin. Let's go. Ay, bitta spin berdi. Nega turadilar? Yana bitta spin. Zonangda bor. Zonangda spin aylantiradigan joy bor o'sha. O'sha yerda spin aylantirib bola, oy, 5 ga pul berdi. Нормальный bola, 5 ga oldik. Yana bitta aylantiramiz. O'zi berdi. Yana bitta spin berdi. Yo'qmi yo? 5 ga. Qanaqadir birinchi spin bo'ldi. Yana bitta spin berdi. Ye, 6 7 tushmayapti, buni qaranglar, 6 7 tushsin menga. Давай, 6 7 tushsin menga, bola, iltimos. Yana 5 ga berdi. Нормальный bo'ladi bola. Еще 5 ga. Bizani hozir 10 ga pulimiz, 11 ga nima olsak bo'ladi, hozir ko'ramiz. Центр da bizga bir retlar spam bo'ladi, mana shu yerda bir ret olsak bo'ladi biza. 440 kalik bir ret spam bo'lgan u yerda. Evet, 12 ka bola, 12 kalik. O'sha 12 kalik bir retchani olaman hozir. Yo'qolay. Hamma bloklarni bittada olsak bo'lar ekan. Давай, короче, men birinchi olaman 12 ming dollarlik, yaxshi. Buni ham san biz onamga qo'yib qo'yamiz. Buni, короче, bu yoqqa qo'yib qo'ysamikin bolalar. Ko'proq blok kerak edi menga. Buni ham bu yerga qo'yib qo'yamiz. Yoki mana bu yerga, yoki mana bu yerga qo'yib qo'yaman bola, mana shu yerga. Yaxshi, mana shu yerga qo'yib qo'yamiz. Endi bu yerda bonusni bloklaymiz. Yaxshi. Mana bloklarni qo'yib chiqamiz. Bu yerda полностью yashiramiz bolalar, berkitamiz. Tez. Bu yoqlarni ham, yon tarafda ham bolalar. Bu yerda ham bloklarni qo'yib tashlaymiz. Чисто Minecraft ekan bolalar. Roblox ichida Minecraft o'ynaymiz. Yaxshi, bloklarni qo'yib chiqdik bolalar. Ikkinchi etajni ham yopamiz. Сразу ikkinchi etajni. Zo'r, ikkinchi etajni ham yoqdik. Summa pullarimiz olamiz. Ye! Buyoqqa! Ko'tingdan yeraman, yo'qol. Bitta ayram, ye. Yana tushib ketdi aka. Buyoqqa! So'yama. Buyoqqa, ma, нафиг, ma. Ma, Voy voy voy. ma. Buyoqqa, buyoqqa so'yama. Suv ichmadik, suv ichmadik. Slingshot oldim mana. Buyoqqa! Yirtaman. Buyoqqa so'yama, so'yama. Ma, ma нафиг, ke, ke. Ma, ma, ma. O'g'irlab qo'yapsiz. Yordim, yordim bola. Ma O'g'irlab qo'yapti. Bilmadim. 6,5 ga bo'lim bor bola, 6,5 ga nima olsak bo'ladi. Blok olishimiz kerak, короче, ko'proq. Bo'lmasa anavi ko't kelibdi-da hozir. Mana bunaqa 100 dollarga olsam ekan bola. Mana shuni oldik, 40 ta blok oldim. 40 ta beton blok oldim bola, beton. Ha, qilamiz. O'zingning uchun. Давай, давай. Mana bloklarni qo'yib tashlaymiz bola. Yopib qo'yamiz keyin. Obro' yo'q-ku. Mana bu yerda ham yopib qo'yamiz. Чётко, чётко, bu yerdan yopib qo'ydik. Hamma har tomonni yopib qo'yishimiz kerak bloklar bilan. Giramiz, gel gel. Bekledim. Gel gel. Gel oluyor gel gel. E, kal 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 deyapti-ku bolalar. Kal kal. Ta 7 ta blokimiz qoldi mana bunaqa. Ay, мусор blok qolib ketdi aytdi. Mayli, hech undan qo'yib tashlaymiz. Ye, glassdan qo'yaylik-da. Bu ham qimmat, 400 dollarlik blok bo'ldi. Day, men uni olaman. Ye! Ye, so'yib ketdi mani ko't. So'yamadı. Evet. Pastga tushay. Gel obunachi. Obunachi u so'yadi sani. So'ydi. O'zi bir dakika zak keladi. Qanaqa so'ydi? Qanaqasiga so'yibdi bu? Pastga tushay, bacha. Ya, Pastga tush. Ben gittim. Batiki, bu yoqqa qaytib qochasan ukam. Barsan, so'yamiz. So'yib tashladim bolalar. Obunachi ikkisan. Obunachi menga yordamlasha oladi obunachi. Bir şu an var ko'tbacha. Allah bu. Doktorim ko'pman dolbim. Давай. Mana toch yig'ib olishimiz kerak. Sen aldım koydum ben. Olding qo'yding? Mana qo'yib qo'yamiz blok. 10 ka pulim bor, 10 ka. Давай, 10 ka yana blok olamiz dahshatidan. Let's go. Okay. Bunaqa bitta blok olsammikin? Mana bunaqa blok topib qo'yamiz. 10 tani olaylikchi. 10 tasi yetib qolsa kerak mana shu yerda bloklagani. Yaxshi. Mana bu yerdan bloklaymiz полностью. Mana bu yerlarni ham полностью yon taraflarigacha bloklab tashlashimiz kerak. Qani bitta yana blok beringlar menga ko'proq. Yaxshi, hamma bloklarni oldik. Yana 40 ta oldim. Yon tarafdagilarni yopib chiqamiz. Let's go. Yon tarafdagi hamma yerga yopib qo'yamiz. Yaxshi, bu yerni ham yopamiz. Zo'r, hamma joyni yopdik. Oy oy, bitta tepa, tepa bo'ldi. Tepaga hech kim chiqolmaydi baribir. Tepani mana qilib yopamiz, qaranglar. Fokus ko'rsataman sizlarga. E, tepaga qo'yib bo'lmas ekan buni. Ya, mana mana mana. Mana yopib chiqamiz bola, tepaga hech kim chiqa olmaydi. Bu вообще katta qal'a bu bola, qal'a bo'ldi. Чисто qal'a bo'ldi bola. Mana ikkalasini qaytarib olaylik-da. 3 ta qoldik mana blokdan. 6 ta qolibdi ekan. 6 tasi mana yetadi. Bularni ham qo'yib qo'yamiz, yaxshi. Bularni ham qo'yib yuboramiz. Dang. Voy, mana bittasi мусор bo'lib qoldi. Mana necha. A, legendary brainrot spawn etyapti. Легендарный brainrot spawn. Gel gel. Benden olsun. Tay, birinchi ham pulni soqqalarni olamiz bolalar. Nasıl kapı? Qayerda bu ikkalasini qo'yamiz. Koydun mu böyle hatta? Ketdi, ketdi bolalar, day, ketdi. Qani легендарный brainrot bolalar? Men olaman легендарный brainrotchani. 108 ga mana bunaqa brainrot bor ekan, 25 dollarlik. Ey, kuchaytirsa bo'lmasmikan, ey? Samuray bilan al. Bola нормальный bir Jamolotni zonasi bor ekan aytdi. Jamolot nima quryapti? Uy quryaptimi? Jamolot uy quryaptimi bola? Buni qaranglar. Jamolotni so'yapman bola, Jamolotni. Joni ko'p ekan Jamolotni. Buzib ketsam bo'ladi. Bola, mana bloklarni buzish вообще qiyin ekan bor, u Jamolotni bloklarini bola. Yo-mayo. Ye. Voy bola. Kimdir mana narsamni qo'llayapti. Abi kim uzak? Ben başka kim? Ya abone samuray. Ha, zonam. Bir belki oğlan padı. Bu köt bile. O'g'il avishdigin o'g'il. Bir cür çıkardı. Hemen yapışıp bana Aha. yapışalım mı? Ha. Bir cür çıkardı hemen. Ha, abi ben bir tane bunu da baktı. Divana. Öldü mü? Öldü badasına vardı. Hozir yirtaman sizlarni qarab. Ya gıcırdık. Qimmat turadi, jiratan olish kerak. Ikkinchilik qanday o'tsa bo'ladi eng qizig'i. Ha, 300 ming dollar gap qilsa yorar ekan. Op deal bor ekan. 9 ta Robuxga olamiz bo'ldi, op dealni. Voy, 33 ga berdi menga. Keyin qanaqa nima berdi? 100 ta blok bilan anaqa bir berdi menga. Sekundga qancha berar ekan brainrot? Ma olayda. Ichkariga qo'yib qo'yaman shu brainrotchamni. E, sig'mas ekan bor u brainrot. Teshik ochamiz mana bu yerdan. Endi qo'yaylikchi. Mana shu brainrotchani qo'yib qo'yamiz. Qarang, bir patapim. Mana shu sig'ar ekan. Sekundga qancha berar ekan bu eng qizig'i? 55 dollar? Нормальный. Tepaga mana bunaqa blokchalarni qo'yib qo'yamiz. Yexhe, mayli qo'yilib ketdi bu. Короче, biz nimadan qo'yamiz, qaranglar bolalar. Mana birinchi tung tung sahurni ham olibman-ku. Vay geldi falan. Tung tung sahurni mana bu yerga, bu esa sig'mas ekan, afsuski. Bu yerni kattalashtirishimiz kerak bolalar. Mana ularni olib tashlaymiz bu bloklarni. Yaxshi, bu blokchalarni olib tashladik. Endi bularni ham olib tashlaymiz bu bloklarni. Yaxshi, mana ikkala blokni ham olamiz. Endi bu yer ancha kattalashdi bolalar. Hozir hammasini olib chiqaylik-da bularni ham. Bu brainrotchalarni ham chiroyli qilib taxlab qo'yamiz. Buni betiga, buni orqasiga, buni betiga. Ke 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 akam, ke ke tegyaptimi senga? Tegyaptimi? Ma нафиг. Ma. Oy, oy. Jonni qaranglar. Jonni kamligini qaranglar. Yonma qanaqasiga o'lib qoldim man hozir. Yo, короче, bola, mana shu video tugataman bola, videoga like bosib, kanalga obuna qo'yishni unutmanglar. Men azonam eng zo'ri bo'ldi va eng puli ko'p ham manman bo'ldi. Albatta, keyingi videoda bu videoni ikkinchi qismi chiqaramiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.